Assalomu alaykum. Otabek Rustamov, tavsiya etadi blogida sizlar bilan yana diydor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Sizlarga tavsiya etadigan navbatdagi kitobimiz yangi nashrdan chiqqan Suvadning Alanga ichidagi ayol asari hisoblanadi. Suvadning bu kitobi 2003 yilda nashrdan chiqqan bo'lib, hozirgacha turli tillarga tarjima qilinib kelinadi. Bevosita ushbu kitobga to'xtaladigan bo'lsak, bu kitobda ayollar, gender tengligi, ayollarning haq-huquqi, ularning jamiyatdagi o'rni va shu paytdagi arab davlatlaridagi ayollarning taqdiri qismati bevosita qalamga olingan. Suvad tug'ilgan qishloqda shunday bir an'analar bor edi. Erkaklarning ayollar ustidan hukmronligi, ularning fikrini inobatga olmasligi va ayollarning ta'limga e'tibor bermasligi bu qishloqdagi oddiy an'analardan biri edi. Bundan tashqari, bu qishloqda shunday bir dahshatli an'ana bor ediki, buni tasvirlab berish juda mushkuldir. Bu an'ana oila izini yerga qaratgan qizlarning o'limga hukm qilinishidir. Kitobni o'qir ekansiz, voqealar rivojining shunchalik darajada tezlashib ketganda kitobni tugab qolganini sezmay qolasiz. Bu asarda Suvad o'z hayotini yozadi. Shunday ekan, qizlarimizni, ayollarimizni, onalarimizni o'qitaylik do'stlar. Ushbu asarni o'qing va o'zingizga kerakli xulosani oling.